viloyatni chaqirib, bularni mashinaga o'tkazib, jo'natib yuboramiz. Viloyat ishon beradi. U ham o'chirtga qo'yadi, tartibli. Lekin ularni o'tdagi oylik qoniqtirmayapti. Baribir ehtiyoj katta. Va shunga xulosa qildikki, baribir bunday tochkalarga ehtiyoj bo'ladi. Bu tochkalar bo'laveradi baribir. Biz haliga ichki ishlar men ularni haydasa ham, biz uyga jo'natib yuborsak ham, mashinaga solib, ular baribir adresini o'zgartirsa ham boshqa joyga kelaveradi. Shuning uchun bu masalani biz madaniyat nuqtai nazaridan hal qilishga kelishgan edik. Mana xotin-qizlar bilan bandlikka bu topshiriq ketgan edi. Siz bilan alohida gaplashgan degan bu bo'yicha shu bo'yicha axborot berishingizni so'raymiz. Haqiqatda muammo bor. Lekin muammoning yechimini qidirish bo'yicha ham bu birinchi navbatda joyida shu narsaga amin bo'ldikki, demak o'sha bandlik markazlari tomonidan xotin-qizlarga bugungi kundagi mavjud bo'sh ish o'rinlari to'g'risida to'liq informatsiya berilmayotganligi sabablaridan. Bu birinchi sabab bo'ldi. Chunki bilamiz, shu kungacha bandlik markazlariga faqatgina byudjet tashkilotlari o'zligi mavjud vakansiyalar bo'yicha ma'lumot berilar edi. Bularda ham ish haqi kam bo'lgani uchun o'zidan yuqori taklif o'tdingiz, u ko'pchilikni xohlamasdi. Eng past kategoriya bo'lgan ish taklif qilgandagi 2 ming so'm borardi. Shuning uchun ham mavjud bo'lgan hozir mana shu ayollar tomonidan shu Toshkent shaharlari va umuman viloyatni markaz shaharlariga borib, shunday vaqtinchalik ish bilan shug'ullanish bo'yicha. Va sharoitlari bilamiz, yozda ham kun issig'ida ham turishardi, shu bechoralar qishda ham yomg'irda ham turishardi. Shuning uchun это неизбежно, поэтому мы oldin olish uchun o'sha bandlik vazirligining qoshidagi o'sha bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan alohida biz mablag' ajratdik. Buning uchun bo'yicha smetaga kiritdik, chunki bu barqarorlikka borib taqaladi masala. Va shu yilning o'zida birinchi navbatda Toshkent shahridan boshladik. Hozir qurilishlar ketyapti. Demak, o'zingiz aytib o'tganingizdek, bu birinchi o'sha Qo'yliq bozor oldidagi Yashamob tumanida aynan o'sha deylik, vaqtinchalik bir martalik ishga yollanishga yig'iladigan fuqarolarimiz bor. Bu yerda aksariyat xotin-qizlar ham bor. Shu yig'iladigan joyga yaqin bo'lgan, bo'kana bir orada 100 metr joyda bir kattagina shu bino inshootda turib, tezlikda bu sendich tayinlab quriladi, o'sha hozir bitish arafasida, bo'kana bir 10-15 kunda o'sha foydalanish topshiramiz. Bu narsani ham qayerdan biz oldik? Topshiriq bo'lgan edi, xorij tajribasi o'rganish. Yevropa mamlakatlarida, hatto Germaniyada ham bu narsa bor. Amerikada ham bor bizda, Fransiyada ham bor bu narsa. Yuzli Koreyada ham bor bu narsa. Hammasini o'rgandik. U yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi, endi Arbeit Center deydi. O'shunaqa vaqtinchalik ish bilan ta'minlash markazlari bor. O'shalardan bir chizmalardan olib joriy qildik va hozirgi kunda qurilishlar uchun yanvar oyining 15-iga o'sha bitkazib topshiramiz. Demak, bir vaqtning o'zida Toshkent shahrida Yashnobod, Yunusobod tumanida, Shahram to'g'ri tumanida o'shalik uchtepa optimalini deymiz, tomonga yaqinlashib joylashgan hudud qismida bo'ladi. Va Mirzo Ulug'bek tumanlarida hozir qurilishlar ketyapti, uni topshiramiz va shu asosda keyingi yilda demak boshqa viloyat shaharlarida ham qurilishlarni boramiz. Moliyaviy tomoni bo'yicha moliyaviyga murojaat qildik. Bizga hozir demak bandlik ko'maklashish jamg'armasidan 20 milliard mablag'ini smetaga qo'yilishi yo'lidan berishdi. Mablag'imiz bor. Shuning uchun mana o'zingiz bergan topshiriqdan keyin shu demak komissiya qarorini ko'rsatdik va 20 milliard mablag'ini oldik va smetaga kiritdik. Uje buni fevral oyidan viloyatlarda ham demak ishga tushish boshlaymiz, qurilish ishlarini tezlikda. Katta ulaqa qurilish bo'lmaydi, fundamentlarni o'sha sendich panellar. Da, yengil bo'lsin. Da, zamonaviy, yengil tipdagi, lekin o'sha barcha sharoitlarga kelib chiqqan holatda. Shu yozda muzda konditsioner sistemasi bo'ladi, qishda hammasi atapliniyasi bo'ladi va shu bilan birgalikda u faqatgina endi bino qurib ish bitmaydi bu narsa bilan. Bizlar demak u yerda hozir ichki ishlar bilan birgalikda va xotin-qizlar bilan u yerda ayollarni demak ro'yxatga olish yo'lga qo'yamiz. Buni o'rganib borishimiz kerak, statistikani olib borishimiz kerak. Hozir o'tirsangiz, statistika yutilmagan, qaysi hududdan kelyapti va parallel ravishda o'sha hududlarda demak biza mavjud bo'lish ish o'rinlarini topib, ularga taklif qilib borib, sekin-sekin kamaytirishimiz kerak. Ha, to'g'ri. Shu yo'lni tanlaganmiz va ikkinchisi, demak, sal buni zamonaviylashtirish bo'yicha ham xorijiy tajribani o'rgandik va demak, onlayn portal biz endi kak nomini Job Cafe deb nomladik. Buni razvojga ishlab chiqdik. Hozir tayyor bu narsa bizda programma tayyor. Telefon orqali ko'pchiligimiz aytmadi, ochirishimiz kerak, mana uyda yig'in qilsak, boshqa qilsak, yordamga ba'zi ayollarni olib kelardik, bordi shu markazlardan. Hozir shu onlayn приложение bo'ladi, mobil приложение. Bemalol kirib, o'sha yerdan o'zingizga mos bo'lgan, birinchi navbatda ish taklif qilayotgan
kimdir uborka bo'yicha, kimdir haliki qo'g'anda yordam berish masalasi bo'yicha, kimdir bolalarga qarash bo'yicha xizmat turlari taklif qilgan ma'lumotlar kiritiladi. U ayollarimizning hisobda bo'ladi, kimligi, rasmigacha hammasi ma'lumot kiritilgan bo'ladi va ertaga onlayn orqali zakaz qilgandan keyin bizda o'sha ayollarning sal bo'lsa ham ularni huquqini himoya qilish bo'yicha bir qanaqadir imkoniyat paydo bo'ladi, izi qoladi. O'rtaroq, o'zaro bo'layotgan munosabatlarni ro'yxatga olish bo'yicha. Buni ham joriy qildiramiz. Va yana bir narsa bor, buni zamirini yo'qotib borishimiz kerak. Buning uchun hozir mana birinchi navbatdan o'sha prezidentimizning qarorlari bo'yicha vazirlik tomonidan yagona milliy mehnat tizimi elektron dastur ishlab chiqildi va bu dasturning eng asosiy mazmuni o'sha joylardagi xo'jalik subyektlari qat'iy nazar hamma tashkilot o'zidagi bor bo'lgan, demak, ishchi o'rinlarini, yaratilgan ishchi o'rinlarini imeyishni darajasida kiritadi. Ishlayotganlarni kiritadi va o'z-o'zidan vakansiyalar ochib bizda ko'rinib qoladi. Mavjud bo'lgan vakansiya 5 ish kunda avtomatik tarzda vazirlikda joylardagi 200 ta tumandagi hududimizdagi onlayn bizning tabloda chiqadiki, o'sha yerda vakansiya borligi. Birinchidan bu hozir bizning mexanizmni shaffoflashtiramiz. Mana kuni kecha prokuraturada xabaringiz bo'ldi, o'sha sog'liqni saqlash tizimiga korrupsion holatlar bo'yicha muhokama qildik. Birinchi ko'tarilgan masala sog'liqni saqlash vazirligi tizimiga qolmanishga olishga hali qancha dollarda shaffoflik shunday. Shu narsa o'z-o'zidan yo'qoladi, chunki shaffof vakansiya ko'rinib qolgandan keyin уже xohlagan odam kelib bandiga ariza topshirib va biz yo'llanma beramiz, va u majbur. Va shu bilan birgalikda o'zingiz yordam beringiz, mana senat deputatlar biz ma'muriy kodeksga band kiritdikki, agar demak ishga bo'sh joy bo'lib turib olmagan holatda unga javobgarlik bo'yicha ham ushbu narsa kiritildi norma, o'sha yana ham ish boradi.